Alloh azza va jalla aytadiki, namozni o'zim bilan bandam orasida ikkiga bo'lib qo'ydim, ikkiga ajratdim. Yarmi menga, yarmi bandamga. Qarang, agar banda "Alhamdulillahi robbil alamin" desa, Alloh azza va jalla "Bandam menga hamd aytdi, shukr aytdi" deydi ekan. Banda "Ar-Rohmanir Rohim" desa, Alloh azza va jalla "Bandam menga sano, maqtov aytdi" deydi ekan. Banda "Maliki yawmiddin" desa, Alloh azza va jalla "Bandam meni ulug'ladi" deydi ekan. Banda "Iyyaka na'budu va iyyaka nasta'in" desa, Alloh "Bu men bilan bandam orasidagi narsa, bandam nimani so'rasa beraman" deydi ekan. Agar banda "Ihdina sirotal mustaqim, sirotal ladina an'amta alayhim, g'oyril mag'dubi alayhim valaddallin" desa, Alloh aytar ekan, "Bular bandamga xos, so'raganini berdim" deydi ekan. Nasoiy rivoyat qilgan ushbu hadisda, azizlar. Demak, namoz o'qiyotganimizda mana shuni his qilishimiz kerak. Har bir aytgan oyatimizdan keyin Alloh azza va jallani javobini ko'z oldingizga keltirib namoz o'qing. Inshaalloh, mana shunday o'qigan namoz bizlarni fahsh ishlardan, munkar ishlardan qaytaradi.